Barchangiz yalangalar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Begi Xoro kanalining yangi YouTube. Guys, obunachilar, bugungi videomiz Xoro avtomobil bozoridan, Kobalt qatoridan, Kobalt avtomashinasi narxlari bo'ladi. Hafta kuni yakshanba kun sanasi 24 sentyabr 2023-yil. Bizning sofir yurtdan yurib kelayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlarimiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bariga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib rizolarni qilamiz. Videolarimiz o'tkazmasdan ko'rasizlar, yoqsa like tugmasi hamda podpisatsiya tugmasini bosish uchun. Qani, Kobalt avtomashinasi narxlarining birinchi qismiga marhamat. Begi Xoro kanalining aziz obunachilari, sizlar kerakli biladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Toshkent Motors kompaniyasi endilikda Jack rusumidagi Sunray M4 va V4 variantidagi mikroavtobuslarni taklif qiladi. Mikroavtobuslarimiz benzinligi ham bor, gazligi ham bor, zavodskoy holatda. Undan tashqari elektromobillar, yuk avtomashinalari, avtofurgonlarni taklif qilib qoladi. Bemalolsiz ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanib, Begi Xoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Promokod Begi Xoro. Kanalga obuna va like tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Begi Xoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Begi Xoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkalar qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Begi Xoro. Mana sizlar Kobalt qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi. Xo'p, 24 sentyabr 2023-yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan oq rangdagi Kobalt. Yili 17mi? 2017-yilda ishlab chiqarilgan Kobalt avtomat karobkadan. Economizer, ABS bor, konditsioner, 4-chi pokoleniya propan gaz. Motor holati ajoyib. Diska, saket diska, o'zining radnoyi, balonlari holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan. Nima, plyonka ruxsati bormi aka? Ruxsati bor. Oynalar knopkada, chol kiygizilgan, ninolim tashalgan, korobka avtomat, audio sistemalari bor. 908 pullari bor. 908mi? Ha. 126 000 km yurgan yo'li. Bagaj shundanmi? Ha. Yo, bo'ldi. Xo'p. Plyonkaga ruxsati bor. Stoplayni o'zgartirib qo'yilgan. Necha gram bor? Shishma. Zapaska tushmagan. Orqali ham shuma izolyatsiya qilingan. To'rtta eshik ham shuma izolyatsiya qilingan. To'rtta eshik shuma izolyatsiya bo'lgan. Mana. To'g'ri salomingizni yollang. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Aha. Arzon qilib berasiz aka. Tamom. Bizga obunachilar kelsa, kofe, pofe, mofe deydi hammasidan. Kofe, mofe hammasi bizda bor. Vel tamom gap yo'q. Xo'p, yil 2017 yurgani 126 mingta kraskasi qanaqa? Kraskasi karnizga bir tamom. Karnizda kraskasi bor. Pulini nechta to'sizlar? 12 ming. Ya'ni kechirasiz. Aytilishi 12 ming aytilishi naqd bilan kelsa arzon bo'ladi. Telefon nomerlaringizni ayting. 90lik 711 42 49. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Kreditdan bo'ladimi? Ha, kreditga ham bo'ladi. Mana sizlarga oq rangdagi Kobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan, Kobaltlar qatoridan. Konditsioner bor, ABS bor, avtomashinamiz motor holatlari zo'r. Sisiyrodiska balonlari ajoyib, yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chiqov kiygizilgan, ninolim tashalmagan. Korobka mexanika 126 000 km yurgan yo'li. Aga bagajni bosing pultini. Nima? Zapaskalar zo'r holatda ekan. Orqa yuqoni. Aka kamerami deyman bu. 126 000 yurgan, lekin yurganiga nisbatan 80 zo'r ekan. 80 zo'r ekan. Akkurat minilgan ekanda. Xo'p, 0 1 ekan, dokumentiga muammo bo'lmaydi. O'zimning nomimga. O'z nomingizga. Yili 2014. 14 yurgan 126 000 kraskasi qanday? Kraskasi bitta kaputimiz, maydagina pitnochasi bor. Odar-budar yo'q. Pul necha pul aytasiz? 9.5 barakasiga 1 metr. Aytilish narxi 9.5. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. 1 metr beraman.
Koyup telefon numarı zaten. 91. 979. 979. 93. 93. Kim gemak olur dedi onu mesela Kobalt'tan kösetemiz. Ravon brandı özel iki marka? Zavod. 2 euro. 2 euro. Avtomat mı? Yo mekanika mı? Mekanika. Ekonomizer bor. ABS bor. Ekonomizator. Bana. Kansaner yok. Yokolga benzin. 2 euro. Balonlar holat acayip. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Raz yana bormi nimaga? Plyonkaga? Chol kigizilgan, gazon tashalgan, korobka mexanika 77 mingta yurganmi? Bagaj pul turni bosib yuboring qanta? Orqa yuk xonasini ko'rib o'tamiz birgalikda. Pastlari shum ko'pigan zapasga tushgan. Samo. Mana shu Cobalt. 4 balonli yangi ekan. Kraskasi qana aka? Bagajchasiga bitta bor. Orqa bagajda bittasi kraskasi bor, pitnosi yil 2000. 18 yurgani 77 mingta. Kraskasi qanaqa? Ha, kraskasini aytdik. Pulni nechta so'rayapsiz? 10900 yana kelsam. 10900 aytilish narxi. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik 312 55 88. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatamiz. Kondisioner bor. Xo'sh. Yangi reduktor. Aka bu nechinchi pokolenya 4 mi? 5. 5-chi pokolenya metan aka. ABS-lari bor mana. Motor holatlari. Sizga sakatsiz o'zini radnoyi balonlari holati ham ajoyib. Oynalar knopkada ko'tariladi. Chixol kiygizilmagan, enolim tashalmagan. Gazon tashab qo'yilgan, korobka avtomat, audio sistema bor. 13 ming kilometr yurgan yo'li. Sağlık. 3000 kilometre yürüyen yürü. Zapaskele düşkün. Germetikler bulan turptu. Metan gaz balon. Kraskasını söylemiz. Aga kraskası kanay mı? Toza. Kraska toza. 52 bin. 22 yürügen 13.000 TL. 13.000 TL yürügen. Pulu ne iş bu soruyoruz? 14.200 geliştire bir anasın. 14.200 dolar aytilişi. Aytilişi. Nakt blanki isek nasıl bize arzon böyle adı ha? Arzon böyle adı. Hıyıp kreditten böyle adı mı? Böyle adı. Böyle adı ha? Yo bizim 91'lik. 91'lik. 312. 312. 55. 55. 88. 88. Kimge makul böyle digen bu sağ ol okuya çıkasla. Bana ok rangdaki Cobalt. Hıyıp bana sizlere çok uzun süredeki Cobalt mekanikadan kürsüp etmemiz. Xo'p, konditsioneri bor, 4-chi pokolenya metan gaz, ABS-lari bor, avtomashinamizni mana. Xullas, kolon ko'rib turibmiz, xarajati yo'q amanimcha aka. Diski yevro, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chixol kiygizilmagan, ninolim tashalmagan, 89 ming kilometr yurgan yo'li, korobka mexanika. Mana. Aysin bunu? Ha. O Cobalt'dan videosu gitti oldu. Demkret balon kluç. Zapaskele. Tüşkan. Hıh. Aka, kraskası kanaka? Toza. Kraska toza. Yürgen 89 binde. Yili netçe? 19. Pulüçü? 11.300. Aytilishi 11.300. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. Kreditga ham chiqarib berib bilamizmi? Kreditga ham chiqarib berib bilamiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 613. 90-95. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Cobalt'lardan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. ABS bor. Konditsioner bor. Yoqilg'i benzin, motor holati zo'r. Diska, saka diska, balonlar ham. Ajoyib.
Aynalar kinopkada çok iyi gizilmegen, inanın taşalmegen. Kinopkası avtomat, monitor koyulgen, 28 minute yürügen. Akı yaşımız. Bagaj, pultun bozun kalı. Arzon böyle akı. Bitti o zaten takış bir aramız. Sağ ol güzel su. Çarşı verirsin. Kana sağ ol. Rahmat kula bir şükür. Öyle adı ki. Ha şerim akı. Zapaska çüşmeden daha mı kadar damın kuluşları. Havası. Joy joy da. Hoy bakın yıl 2000. 22 yürügen ne işte? Ponlar adına. 28 bin yürügen. Klaska toza. Toza. Pulun hiç bile tomuz. 14 diyorumuz kanlı. Aytılış 14. Nakt blanki sakar zon bilada. Hoy telefon numarası zaten. 99'lik 046 86 90 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga GK ekrandagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. 2019-yil mexanika aka. Konditsioner bor, 3-chi pokoleniya metan gaz, ABS'lari bor. Motor holatda ajoyib. Qaysi tumanli mashina aka bu? Qarakel tumanli mashinasi diskasi, sakat Euro diska, balonlari holatda ham ajoyib. Xo'p. Oyna la knopka, chiqib kigizilgan. Gaz montaj olgan, korobka mexanika yurgani 90 mingda. Bagaj pultun bosari qanta? İlvin tök kız. 90 mingde yürgen. Yürgen 90 mingde klaskası kanaka. İşçisi de bakalım baş görelim. Bitti kaysi işiydi. Nan tarafı? Şopper taraf, pasajı taraf orka işiydi. Pulu ne çipilet olsun? 11.600. 11.600. Aytilişi. Nakitlen gizle garzon böyle de hake. Telefon numarası zaten. 97'lik. 303. 303. 377. 377. 76. Kimge makul bese alakaya çıkasla. Xo'p, aziz obunachilar 2015-yilda ishlab chiqarilgan mokra asfalt svetdagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Konditsionerlari bor, ABS'lari bor, Delcor akkumulyator, yoqilg'i benzin. Diski Euro, balonlar holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, pozitsiya 3, oynalar knopkada chiqol kiygizilgan, nolim tashalgan. Korobka mexanika 78 000 km yurgan. Ha. Dam kulot balon kulot zapaskalar hakikaten tushmagan ekan. Zapaska qo'yilmagan hakikatta ham. Kraska ham tozami? Qayerda mashin bu aka? Qaragul tumani. Qaragul tumani mashinasi. Kraskasi toza yil 2015 yurgan 78 mingta pulini nech pul so'rayapsizlar? 10 ming aytilish narxi. Naqd bilan kelsak arzon qilib berasiz. Bekfodan kelsa nimasi ham bor. Aha, bonus ha. Bitta echkicha arqasiga. Bagajga. Nima deb qo'ydik? Aha. Ha. Telefon nomeringiz ayting. 88. 88lik. 282. 282. 21.00. 21.00 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qarakel tumanining mashinasi egalaridan. Mana sizlarga Maloshna svetdagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan shoshmang aka. Shoshmang, shoshmang. Aka shoshmang. Xo'p. Konditsioner bor, ABS'lari bor. 4-chi pokoleniya metan gaz, motor holatlari zo'r. Propami? Diski Euro, balonlari yangi. Izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan, korobkasi mexanika 160
2000 kilometr yürügen yolu. Telefon, tablet, zapas gibi yanda. Klaskas kanak ak ya? Klaskas, fitnesi var. Yili 2000 ne çi mi ne? 15. Yürügen ha, ne işteydi? 165 minkte. Pulu ne iş besleyip sula? 9800 kan burada. Çok 9800 dolar aitilişin arka. Nakhtından kese garzon böyle de ha ki? Telefon numarı zaten. 94 547 76 86 kim ne makul besa aloqaya çıxasla. Xoy bana sizlarga Kobuldadan köləşkə davam etəmiz. Egalardan Buxoro avtomobil bozordan. 3-cü pakalini metan kondisionerləri, bu ABS-lər, bu avtomobilimizin motor holatları. Sizə euro balonla yangi. Qoy yaxşı, sağ ol, yaxşı. Şunka bugan. Oynala kropkada çok çizilmeden inanın taşanmadan kropka mekanika 124.000 km yürügen yolu. Metan gaz. Kraskas kanaka. Kraskas kanaka. Bögancıları bora. Yili 13 dediniz mi? Yürüyen 126 bin ta. Pulun ne çıplı söylüyoruz? 7700 aytılışın arka. Nakt lan kese garzon böyle daha nasıl olsa. Hıyıp telefon numarı zaten. 90'lik 711 88 18. Kaç tumanlı maşını? Kaç tumanlı maşını? Şahar mı? Buxoro şahar maşınası. Bu nasıl? Kobold'dan köyleşke devam etmemiz. Kobold 2015 yılında işlep çıkarılgan. Kondisyoner bor, ekonomizer bor, ABS'ları 4. Pakalini metan gaz bana. Motor holatı, ortaçı holatta. Saka diske 17 mi bu? 17 razmirdeki saka diske balonlar kolatı ortaça. Şu meyzel etse bu mi? Oynala knopkada şokki gizilgen. Gazon taşarken karopka avtomat monitor koyulgen. 110 linkte yürügen yöle. Stoplayan özgartırılgen. Kullas kalon. Damkulat balon kuluş mu? Zapaskı tuşkan. Kraskas kanı kaka? Şoför tarafı orka kirlosu ve bagajda kraskası bor. Yile 2015 yürgeni birisi 10 binte. Pulu neç bilet olsun? 10 yarım bin. 10 yarım bin aytırış narkı? Yana kelsin. Nakta bulan kesek arzon bile daha ki? 4-4. Telefon numarı zaten? 99'lik 772 0502. Kimge makul böyle de gömülse alakaya çıkarsın. 23 Kobold'dan körsültemiz 23 paçka. Numara olmadan ha ki ola? Hıp. Numara olmadan paçka. İgilerden kondisyoner bor, ABS bor, yokulgu benzin. Hiç kanaka özgarış kılınmadan ortakça. Diske sake diske balonlar özün radnoya. Şuna izolatsiya bo'lmagan o'yinlarimiz knopkada chixolki gizilmagan, ninolim tashlanmagan korobka avtomat. Audio sistema yo'q. Bermingbeshtami yo 150 mingtami? 1500 km yurgan. Orqa bagajini ochmaymiz. Chunki yangi mashina. Ochish kerak yo'q. Assalomu alaykum. Xo'p, aka, 23 1500 ta yurgan kraskasi qanaqa?
Toza. Radnoy. Uşa aytdım bu furqıtı gına. Aha. Hop. Nömer olma ga. Yo, nömer. Hı. Niş bildiyorsun bunu? 4800. Aytdırışı 4800. Naqd bilan kesek arzon bo'ladi aka. Hop, qaysi tumanı maşina? Shofirgon tumanining mashinasi. Yana bitta bo'lgan. Bundan boshqa. Ikkita bu. Ikkita egzak. Xo'p. Agar kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqadi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 559 7744 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqa chiqasizlar. Mana avtomashina egalaridan. Mana sizlarga oqrangdagi Cobalt yili 14mi? 3-chi pokoleniya metan gaz konditsionerlari bor, ABS-lari bor. Motor holatlari joy, avtomashina egalaridan. Diski Euro bo'limda yangi. Oynalar knopkada chiqol kiygizilmagan, men olim tashalmagan, korobka mexaniki. 155 000 km yurgan yo'l. Bagaj pultini bosib olingan aka. Metan gaz, damkrat, balon klish, zapaska tushgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi polnosi одно, yili 14. Yurgani 155 mingta, puli nechta so'rayapsiz? 9700. 9700 aytilish narxi. Naqddan kelsak nasib bizga arzon bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90lik 614 27 72. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar.